ixtiyor <laughs> aka keling unda intervyuni <laughs> boshlaymiz ozgina o'zingiz haqingizda gapirib o'tsangiz ho'p man o'zi asli birinchi biznes oshxona biznesidan boshlangan ota onam bilan birga o'sha oltinchi sinfdan boshlab ya'ni birinchi qilingan narsa ya'ni tadbirkorlikni o'rganish <laughs> o'shandan bo'lgan keyin o'sha balog'at yoshimda o'n besh o'n olti yoshdan boshlab katta shu biznesga kirishishni boshladim u yerda ozod aka nazarbekov qo'llarida o'n yil tahsil oldim ya'ni o'n yil birga ishladim o'n yil umuman shou biznesni biznesini o'rgandim undan keyin ikki ming o'ninchi yili malayziyaga ketdim hayot tarzim o'zgardi u yerda у boshqa bizneslarni o'rganishni boshladim biznesni boshqaruv menejment umuman shaxsiy rivojlanish eng asosiy man, en man yaxshi ko'radigan narsa keyin o'sha dunyo spikerlariga dunyo biznesmenlariga shogird tushishni boshladim shunaqa qilib sekin asta rivojlanib o'sib o'rganib o'sha icc xal xalqaro kasting markazini ochdim ya'ni prodyuserlikni biznes formati ya'ni biznes formatini ochdim hozirgi kunda rossiya va mdh davlatlaridagi eng katta kasting markazi bizniki ya'ni maniki biz olti yuzdan ortiq kompaniyalar bilan birga ishlaymiz bu dunyo bo'ylab ya'ni o'sha har bitta talantni har bitta ichida o'sha mana man dunyoga nimani ko'rsata olaman deydigan savolga javob beradigan insonlarni ya'ni olti yuzta kompaniyaga bitta paytni o'zida jo'natish xizmati bilan shug'ullanamiz ya'ni hozirgi kunda bemalol o'zinglar ham faxrlanib aytsanglar bo'ladi bu narsani hali hattoki yevropada ham amerikada ham hali bu masshtabda ishlaydigani yo'q shu hamda qadamma qadam kitobini avtoriman hozirgi kunda minin loyihasi asoschisiman klubini ya'ni biznesmen tadbirkor soha egalarini jamlaydigan e, e, klubni e, ya'ni umuman o'zbekistondagi biznes klubni ya'ni birinchi biznes klubni asoschisi mm -hmm.